Assalamu alaykum, hörmetlik televizor köykçiler. Erik televiziyasiga hoş geldinglar. Hammanglarning xabar bo'lgani o'xshash 2012-yili 5-oyda Yaponiyaning poytaxti Tokyo shahrida Dünya Uyg'ur qurultayining 4-navbatlik umumiy yig'ini bo'lib o'tdi va bu yig'inga 120 nafar vakil qatnashgan bo'lib va bu yig'inga kelgan 120 nafar vakil Yaponiya Kagoshima Xalqaro universitetining mutaxassisi doktor Hoji Qutlug' Qodirning boshchiligida sharaflik tariximizdagi, ya'ni 1933-yili Sharq Turkistonning markazi Qashqarda qurilgan Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatining harbiy qo'mondoni, ataqliq general, ayni yillardagi Yaponiyada qurilgan Sharq Turkiston Istiqlol markazining raisi, Uyg'ur xalqining sevimlik o'g'loni Mahmud Mohitining boshchiligida Yaponiyaga kelib, Yaponiyada vatan davosi elib berishda belgilik harakatda bo'lgan Sharq Turkiston xalqining ozodligi uchun kuchining berishga tirishgan marhum Mahmud Mohitining aksi Musul Mohiti boshchiligidagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizning qabrisini ziyorat qildik va bu ziyorat jarayonida doktor Hoji Qutlug' Qodir efendim nəhayət yaxşı məlumatlar verib ötdi. Tövəndə diqqətinizlər bu fəaliyyət naq meydanında olsun. Assalamu alaykum vatandaşlar. Bugün biz bu qabristonlikda Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatining qurg'uvchisi Ediqot xonadonligining tuprog'ida tunji Uyg'ur ma'rifini gullantiruvchisi va Uyg'ur ma'rifiga va Uyg'ur mustaqilligiga o'zining to'ppisini va iqtisodini iyona qilgan ulug' bir zotning qabriston oldida turyapmiz. Bu qabristonlikda Sharq Turkistonlik 3 kishi var. 3 kishining biri, ya'ni 33-yili Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatining qurg'uvchilaridan biri general Mahmud Mohitining aksi Muxlis Mohitining qabrisi bo'ladi. Muxlis Mohiti ayni vaqtda Hojiniyaz Hojin inqilobiga qatnashib, Sharq Turkiston mustaqilligi, Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatiga o'zining bir kishilik hassini qo'shgan atoqli korxonachi Muxlis Mohiti ayni chog'da Hojiniyaz Hojim Qo'mul Dihonlar qo'zg'oloni inqilobini, Uyg'ur mustaqillik urushini boshlagan vaqtida Moskvada tijorat qilayotgan bir inson ekan. Shu vaqtda Moskvadagi gazet jurnallardan Sharq Turkiston mustaqilligining kurashlarining Sharq Turkiston tuproqda deyilganligini anglab, Moskvadagi tijoratlardan voz kechib Sharq Turkistonga qaytib kelib, aksi Mahmud Mohiti va aksi Maqsud Mohitlar bilan birlikda Hojiniyaz Hojim bilan inqilob qiladi. Ammo baxtga qarshi aksi Maqsud Mohiti 46 yoshida kallisi elinib, kallisi ya'ni yalqon tig'ida, ya'ni tenining yerimi Turpanning boshqa yeridan tepilib, shu vaqtda dafn qilindi. Onundan başka aksi Mahmud Mohiti ve Yusuf Mohitlar birlikte Qashqarga verib Sharq Turkiston Islom Jumhuriyati. Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatini qurgandan keyin Sharq Turkiston Islom Jumhuriyatining, ya'ni Shin Saytarbidan og'dirilib, Shin Saytarbidan o'ynayotgan o'yinlarni bilganlik uchun Mahmud Mohiti nəhayət zeraklik bilan Qashqarga o'zini qo'g'dab Urumchiga bormaydi. Va bu oraliqda o'zining yaqinlaridan biri bo'lgan Turpanlik Bayohun Azizi degan kishi bilan birlikda askar to'plab Ladakh yo'li orqali Hindistonga berib, Hindiston orqali Yaponiyaga keladi. Yaponiyaga kelib 1939-yili 12-oyning boshlarida Tokyoda Sharq Turkiston Istiqlol markazini quradi. Sharq Turkiston Istiqlol markazini qurgan vaqtida Mahmud Mohiti o'zini raislikka shu vaqtda, ya'ni Afg'onistonda yashayotgan Xotan amiri Muhammad Amin Bog'roni muavin raislik berdi. Sharq Turkiston Istiqlol markazi 1939-yili 12-oyda Yaponiyaning Tokyoda qurilgandan keyin iqtisodiy masalaga duch keladi. Iqtisodiy masalaga duch kelgandan keyin Mahmud Mohiti Mongoliya va Afg'onistonda yashayotgan Uyg'urlarning vakillar qatnashtirilishi yig'ini ichib, bularni iqtisod to'plash va bu Uyg'urlarning iqtisodiy yordam qilishni aytdi. Ammo baxtga qarshi Mongoliya va Afg'onistondagi Uyg'urlardan shunday bir javob keladi ekanki, bu javob Yaponiya bu xandiligi Yaponcha kitoblarda bor, aynan bu hech qanday bir fantaziyalik narsa yo'q bunda. Javoblar shunday deydi: biz chet elda sayohat qilib etib, Sharq Turkiston mustaqilligiga da'vo qilayotgan o'yinchilarga beradigan pulimiz yo'q deydi. Shuning bilan Mahmud Mohiti aksi Muxlis Mohitini Tokyoda turib, o'zi ketib, o'zi Turpaniyan Sharq Turkistonda o'zining iqtisodini to'plab kelib, Sharq Turkiston mustaqilligi uchun Yaponiya bilan qaytadan kelishim hosil qilmoqchi bo'ldi. Ammo Yaponiyadagi vaqtlarda
Mahmud Muhit'in, Muhlis Muhitlarning hayatı shundoq jafolik o'tadi. Ammo Uyg'ur xalqi hozirgi tarixiy ba'zi kitoblarda Yaponiyaning bizga ko'plab yordam qilmoqchi bo'lganligi, qo'ral bermaslik, qo'ral berish, iqtisod berish qatorliq bir yurish fantaziyalik narsalar deydi. Amaliyat undaq ish yo'q. Tarix o'tmish emas, tarix dars bilish kerak bizga. Ayni vaqtda Mahmud Muhit'i iqtisodiy hech qanday yordam berishmaganligi uchun Sharq Turkistonga ketib, ya'ni Shanxay orqali qaytib kelgan vaqtida Mahmud Muhit'ning ayni vaqtda Nanjing hukumatining bankasiga Yaponiya bankasi qo'yib qo'ygan mallar musodir qilindi. So'mkisining ichidan bir yapon askarining surati qatnashib ketgan tutilganligi uchun Mahmud Muhit'ning tanimiga ikki dastak berildi. Mahmud Muhit'i bu praktik dasmaylardan qaytib kelib Pekindagi Pomilvanlar yashagan shu o'rtada turib, ya'ni 41-yilda vafot etdi. Vafot etgandan keyin Bayoxun esisi kelib, Bayoxun esisi uningdan bizga nima qoldi ekan deb aqtirganda, marhumning sandig'idan faqat Qur'on Karimning Uyg'urcha bir tafsiri chiqqan. Bu tafsir kitobini olib kelib, Turfondagi qizi Mahmud Muhitni Hajarxonga berdi va uning bilan yani Mahmud Muhit'ning eng oxirgi mirosini tugaydi. Bayoxun esisining 1988-yilda yozgan bu kitoblarda naiti tafsir yozilgan. Bayoxun esisi yani Ürümchida yashagan kishilarga nait xudu bir tibib odam. Bayoxun deydi o odamni Milliy ishbahada ataqli tarixchilar bir tibib odam kitoblarda shunday yozgan. Undan keyin Mahmud Muhit'ning aksi Muhlis Muhit'i yani 1941-yilda Tokyo'da bu olam o'tdi. Tokyo'da bir yerga dafn etildi. Yani Yaponiyadagi jamiyalar bo'lsin va Yaponiyadagi nurg'un diniy faoliyatlarda bu odamning o'ksini aytib yuqori. Shunga yaponliklar bu chatlarni Yaponiyaga unutgan Mahmud Muhlisi, Mahmud Muhit'i ve Muhlis Muhitlarni naiti şehrini işittirdi. Mana bu şu merhumning qabrisi. Bu qabrisi hozir Mishada turadi. Uningdan boshqa oyada ayni vaqtda Mahmud Muhit'ga tarjimonlik bo'lgan Qashqar shaharlik To'xti Bekzodi deydigan bir kishi bo'lgan. U kishi ayni vaqtda o'rta tili va ingliz tilida kishi bo'lganligi uchun Mahmud Muhit'ga tarjimonlik qilgan. Uningdan boshqa bu yerda bir kishi qiz bor. 1952-yilda tug'ilib, 53-yilda vafot bo'lgan Sofiya Turpanlı Bahadır Bay'nınki yani nevrisi bo'ldi. Yani bu yerda Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizni shu kishininki yani qabrisi var. Uningdan boshqa Qozonlik Ahmet Bey'ning qabrisi var. Qozonlik Ahmet Bey yani bu yerda tunji qatam yani islom dinininki Yaponiya tarqalishib ko'chgan shundaqlar Turkiston tarixidagi Musa Jarullahni ayni vaqtda Tokyoga taklif qilgan odam. Yani bu atrofdagining hammasi Qozon va Turkiyadan kelgan Sharq Turkistonlik Uyg'urlarning qabrisi. Hammaga rahmat. Xato so'zlab qo'ygan bo'lsam tuzib olasizlar. Rahmat. Allah